Assalamualaikum Damla. Waalaikumsalam, rahmatullahi wa barakatuh. Damla çarçamı hizmetler bilen bir de savalım bu arada pek yok ama hızlı doğrusu da. Hop. Ağızı çet devlette yaşayamam. Şimdi bu yerde her kıl adamlarda köp kuramam. Ben bir hulas tiharat payeti de bir de adamda şu kozum şu kaldı şu paypakta şu ne mahsus tartıyanında. Şimdi hazır o adam da özüm tanıyımı, o yan bana tanıydı. Lekin onge doğrusu misal yaş katta adam, şimdi 50 ya 60 yaşlarda olsa gerek. Onge kandı yakalıp şu paypakta mahsus tartış doğrusu da ait olmayı buna kadar mümkün mez bana. Hama nimalardan dalilim topib, aliga hama to'g'ri maslahatdan ko'rsatmoqchiman, lekin qanday qilib nima qilishni bilmayman. Sababi o'zim yoshlar kattamiz, yosh katta odamga aytishgacha nima bo'lyapti. Agar shuni aytmay yursam, agar aytmasam, keyinchalik men o'zimga gunoh bo'lmasmikin yoki bo'lmasam qiyomatda san mana shuni aytmagansan ko'rib turib degan gap bo'lmasmikin yoki aytorish kerakmi shunaqa qildingiz deb. Shuning uchun maslahat bersangiz, qanday aytishni bilmayman. Ya'ni o'zim ham jamoqa belki o adamdan bilimim yaxshiroq emasligi uchun yo meni gapim oladimi? Shunga qanday aytish haqida nima deysiz unda shuni aytmoqchi bilmoqchi edim. Keyin agar u rus tilida gapiradi u adam, lekin o'zi Ozarbayjondan kelib chiqishi, shu keyin agar shu aytish kerak bo'lsa shu rus olimlaridan agar shu ahli sunnadan rus olimlaridan bir maslahat bersangiz, shu odamlar gapini ko'rsatardim. Lekin o'zim ham shu rus olimlarini ham ahli sunnadagi odamlar topib ko'rsataman, yana o'ziz nima deysiz shu haqida so'ramoqchi edim. Ya'ni katta yosh katta odamga aytishda nima qilish kerak? Xo'p, biz paypoqqa mahs tortish masalasini ko'p tahliliy ilmiy asoslarini keltirdik. Paypoq deb biz ishlatayotgan iste'moldagi paypoq bilan hadis sharifda kelyotgan javrob iste'moli mutlaqo bir-biriga uyqash emasligini, taqqoslash mumkin emasligini isbotladik. Fuqaholar javrob to'g'risidagi hadislarga aytgan munosabatlarini keltirdik. Bu muttafaqun alayh masala. Hech kim ixtilof qilmagan. Ba'zi odamlar, bugungi kunning ba'zi odamlari javrobni paypoq deb tarjima qilib olib, rus tilida ham shunaqa naski deb tarjima qilishadi javrobni. Arab tilidagi javrob mutlaqo boshqa narsa. Ya'ni Qur'onda hadisda kelgan sahobalarning amallarida kelgan javrob boshqa narsa. Kim agar shu narsaga ilmiy asosda yondashaman desa, ibodatini, namozini, qiyomat kunida tashvishini qilsa, Alloh taoloning huzurida ilmiy asosda amal bilan boray degan samimiyati bo'lsa, paypoqqa mahs tortmaydi. Tortib, paypog'iga mahs tortib o'qilgan namoz qayta o'qiladi. Betahorat namoz hisoblanadi u. Betahorat fiqhi ma'noda tahorati yo'q uni. Shundaq ekan, endi qarshingizda turgan odam, yoshi keksa odam yoki sizdan yoshi kattaroq odam gapingizni naqadar oladi? Bu masala ham endi qarshimizda turgan masala. Ba'zi birodarlarimiz bag'ri kenglik haqida gapiribdi. Bag'ri kenglik masalasida chegara bor. Bag'ri keng ekan deb bir odam Isoni Allohning o'g'li desa ham unga bag'ri kenglik qilmaymiz biz. Isoni Allohning o'g'li, men musulmonman desa, yo'q, sen musulmon bo'lmading, Isoni Allohning o'g'li deyish bilan islomdan chiqding deymiz uni. Bag'ri kenglik ekan deb paypoqqa mahs torsa, bu bag'ri kengni sig'diraveramiz bizni yahudiylarni bag'rimiz sig'dirganku, nasroniylarni bag'rimiz sig'dirganku degan gap o'yini qilmaymiz biz. Gap o'yini bu. Qana qilib ochiq oydin barcha fuqaholar ittifoq qilgan narsaga qarshi yurgan odamni ko'rib, u masalada unga iqtido qilamiz? Qanaqa qilib? Mumkin emas. Mumkin emas. Yana shunaqa masalalarda odamlarni boshini aylantirishyapti. O'zi odamlarda ba'zi bir guruh jamoalarda biz yaxshi ko'rgan odam javob berib qo'ydi-ku, shuni o'zi kifoya degan psixologiya bilan o'zlarini o'zlari qanoatlantirib, qondirib yasharkan odamlar. Uni gapi to'g'ri noto'g'riligini tushuntirib tushunadigan saviya ham yo'q. Nima? Javob berdi-ku. Nima deb javob berdi? Bilmayman. Javob berdi lekin. Xo'p, nima deb javob berdi? Ya, u menga shart emas, lekin qotirib qo'ydi javobni. Mana shunaqangi tabiatda yashaydi odamlar. Bor shunaqa jamoalar. Ulardan bo'lmasligimiz kerak. Ko'r-ko'rona, ko'r-ko'rona, ko'r murid bo'lmasligimiz kerak.
Kör murut bu meslek gerek. İlimge ergeş gerek. O adam sizin gapi izni aladigen bu ise ayet şiş gerek. Şer'i asasda bunun delili yok. Cevrabını neski edip tercüme kılıp bugünkü neskiye paypaq tartıyatken adam özünü hatını Fatime bulsa hemen Fatime menge halal diyatken adam bilen bir kıl. Kanakası ki o kadımdaki cevrabını bugünkü paypaq bilen birleştirdi. Mümkün mesul. Fukahalar cevrab dedi mi yanıge şart koyuşken. Kalın bulsun, su kırmasın, tege ayak kısmı terilek bulsun, tege de poşnası bulsun. O bilen safar kılsa bolsun, ayakta özü yürsün, ıssık bolsun, su ötmesin. Bu şartlar ne demek? Ne demek kuyu yaptı fukahalar? Çünkü fukahalarda ilim var. Ular Kur'an ayeti, hadis, mutavatır dalaletke, cevrab hakkıdaki hadisler küçü yetmezliğini bilgene uçun şart kuyu yaptı. Ne demek uçun şart kuyu yaptı? O şey cevrabını maksige okşatı valişke hareket kılışı yaptı. Maksige okşatı valişse, paypoq deb javrobga mahs tortishlik go'yo mahsiga mashq tortishlik quvvatiga ega bo'ladi. Mahsiga mashq tortish to'g'risida mutawatir hadislar kelgan. U oyatni o'rniga o'tadi. Mana fuqaholarning ilmiy makonati. Endi gapingizni olmasa nima qilasiz? Bir marta aytib qo'yish vojib sizga. Chunki u bilan salom alaykingiz bor, yuz ya'ni yuzma-yuz ko'rishib gaplashib yurishingiz bor. Ko'rib turib, bilib turib indamay ketish joiz emas. Aytib qo'yasiz, odobini saqlagan holda axloq bilan gapirasiz. Agar bahs madaniyatiga tayyor odam bo'lsa, bahs qilasiz. Aytasiz, dalil keltiring shuni paypoqqa mahs tortish haqida. U sizga odatda javrab haqidagi hadislarni keltiradi. U javrablar bilan bugungi paypoqni bir-biriga qiyoslash mumkin emasligini ulamolar aytadi. Muhammad Muxtor Shinqiti rahimahullohni gapi bor. Yana qaytib aytyapmiz shuni, shu ham sizga dalil bo'lsin, aytadigan odamingizga shuni bemalol aytaverasiz. Muxtor Shinqiti rahimahullohni gapi bu. Meni sizni gapimiz bor. Mas bu odamni juda ko'pchilik yaxshi taniydi. Bu kishi aytadiki, shi'alar yalang'och oyog'iga mashq tortadi. Shi'alar yalang'och oyog'iga mashq tortadi. Oyoqqa bugungi kunda paypog'iga mahs tortayotganlarni dalili hatto o'sha shi'alarning dalilichalik emas degan shu Muxtor Shinqiti. Nimaga? Chunki shi'alar oyatga suyanib bu ishni qiladi. Oyatdagi arju lakumni arju likum qiroati bor, mutawatir qiroati ham. O'sha qiroatga suyanadida oyoqqa mahs tortaveramiz deydi. Paypog'i mahs tortayotgan odamlarda na oyatdan dalil bor, va na mutawatir hadisdan dalil bor, va na ohad hadislardan to'g'ri tushuncha bor. Hech narsa yo'q. Ma'qul kelib qolgan uchun tortib yurishibdi, yengil ko'ringani uchun. Demak, bularning dalili yo'q. Shi'alar hattoki bu ma'noda bulardan ustun. Muxtor Shinqitining gapi. Yo'q, men bu masalada o'zim bilganimni qilaman desa, sizdan soqit bo'ladi. U imomga o'tsa iqtido qilmaysiz. Çünkü namazınız namaz bo'lmaydi. O imomga o'tsa bag'ri kengligiga ekan deb iqtido qilmaysiz. Bazı odamlar aytibdi-ki hozir. Boshqa mazhablarga bag'ri kengligi bo'lishimiz kerak deb. Paypoqqa mahs tortadigan mazhab yo'q o'zi. U boshqa mazhab yo'q, birorta mazhab yo'q. Vana Shofiylarda, vana Malikiylarda, vala Hanbaliylarda bu narsa yo'q. Birortasi paypoqqa mahs tortmaydi. Lekin boshqa mazhablarga bag'ri kenglikda bizdan o'tadigan yo'q. Şu gapni tarqatayotgan boshqa mazhablarga bag'ri keng bo'linglar. Biz Rofiliyadan qilib namoz o'qisak bizni terrorchi deyapsizlar degan birodarimiz bizni kofir deyapti. Maturidiylarni sig'dirmayapti bag'irlari. Bag'irlariga torliq qilyapmiz biz. Bizni murtad, kofir, ahli bid'at deb tashayapti. U gapiga javob qaytarsak, biz Rofiliyadan qilishimiz kerak deb gapni aylantirishyapti. Gapni aylantirish bo'yicha chempionat o'tkazishyapti hozir. Hozir ular birinchi o'rinda. Ularga yetadigani yo'q. Lekin biz madaniyat bilan shariatni asosiga ergashar ekanmiz. Ha, ko'r murut bo'lmasligimiz kerak. Dalilga ergashish kerakmi? Ha, dalilga kim orqali ergashish kerak? Ulamolar orqali ergashishimiz kerak bo'ladi. Aytib qo'yasiz, endi rus rusiy zabon ahli sunna val jamoa
ulamolar bilan ko'p aloqam yo'q. Men rus tilidagi ma'ruzalarni ko'p kuzatmaganim uchun sizga bir tavsiya bera olmas ekanman. Mazhabni ushlagan ustozlari ma'lum bo'lgan ulamolar bo'lsa, ularga quloq solishingiz joiz bo'ladi. Tushunarlimi? Keyin u odamga misol to'g'ridan to'g'ri aytmasa ham o'sha bironta bir ahli ilmga aytib turib, keyin u odamga aytirsa ham bo'ladi. Mana shu odam paydo qilib maqsad topdi. Unga aytib qo'ying, shuni men ayta olmayapman desa ham joiz bo'laveradi. Bo'ladi. Uni boshqa yo'llari ham ko'p. U odam gapini qabul qilishi mumkin bo'lgan do'stlari bo'lishi mumkin. Samimiy do'stlar bo'lishi mumkin. Ular orqali aytirsangiz ham bo'ladi. Sizni gapingizni olmasa. Lekin baribir bir marta siz bilan birga yurgani uchun aytib qo'yish sizning zimmangizda.